Salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Jahon futboli va O'zbekiston futboli va Superliga haqida gaplashamiz. Bizning kanalimizga qo'llab-quvvatlash uchun like va obuna tugmasini bosib qo'ying. O'zbekiston Superligasi 12-tur o'z nihoyasiga yetdi. Qizilqum Sug'diyona 0-0, Qo'qon 1912 Mashal 0-4, Mashal yutdi. Buxoro Andijon 1-1, Bunyodkor Paxtakor 1-1, Ogemka Sho'rtan 0-0, Xorazm Dinamo 1-2, Surxon Neftchi 0-0, Nasaf Navbahor 1-0. Abduqodir Husanov o'z jamoadoshlariga Manchester Cityga jonli ijroda qo'shiq aytib berdi. I'm 21 years old. I'm from Uzbekistan. Hey! Yoz fasli qo'llarida dunyo. Shunga.